Ina bu Hazorasp monitori, ya'ni Hamkorbankda joylashgan katta filialida. Bu yon tarafimiz Asakabank, Kimken tarafdan kelasizlar. Hamkorbank yon tomonida Rich Premium butikda xudo xolasa 30% dan 60% gacha chegirmalarni kutib olasizlar yangi aksiyasini. Hurmatli obunachilar, qaranglar, xudo xolasa bo'lib turgan aksiyalar, bo'lib turgan скидка lar bilan bir yandan tanishtirib boramiz. Ko'rib layklarni bosib boraverasizlar. Obunachilar, narxga qaytamiz. Qaranglar, hozirgi ish ko'rib turgan sviterlaringiz avvalgi скидка qo'ygan baholari 275 ming so'm bo'lgan. Hozirgi narxini qarang, 150 ming so'm. Layk bosib berasizlar. Bu bir ikkini emas, общий ko'rishingiz mumkin. Ena, xohlasangiz bir rangini, xohlasangiz bu, xohlasangiz bir rangini obunachilar. Obunachilar, ko'rib turgan sviterlaringiz полный hozir скидка da 50% tashlab beramiz. Ya'ni ko'ring, 365 ming so'm sotilgan narsani 2 ga narxini bo'lasidan beraverasizlar. Ishda tanlaganlaringiz. Qaranglar, ustdagi ibidagi kurtkalar qaranglar bu. Ina obunachilar. Bularni xudo xolasa 30% скидка si bilan qabul qilib olasizlar. Albatta bu neda? Rich Premium butikda albatta турецкий narsalarni, mahsulotlarni chegirmaga qo'yib berdilar. Hurmatli obunachilarimiz, ishi ko'rib turgan chalbonlaringizni 30% скидка olishingiz mumkin. Ya'ni bayram aksiyasida. Buni neda olaman desangiz, Rich Premium butikda olasizlar. Narxlari necha so'mdan boshlanadi desangiz, 200 ming so'mdan ketaveradi obunachilar. Albatta buni xudo xolasa Rich Premium butikdan topasizlar. Bu ko'rib turgan xudo xolasa oyoq kiyimlaringiz, ya'ni турецкий bo'ladi. Kiyim kechakda полный beda oyoq kiyimdan турецкий mahsulotlar bo'ladi obunachilar. Bu yon tarafimiz Xitoy mahsulotlari, bu yon tarafimiz, hurmatli obunachilar, турецкий mahsulotlarimiz bo'ladi. Ya'ni Rich Premium butikda Turkiya mahsulotlarini обязательно olishingiz mumkin obunachilar. Ya'ni original sifatli narsalar qarab yurgan odamlar ko'p. Albatta Rich Premium butikdan topasizlar. Kelasizlar, 30% dan 60% gacha chegirmalarni qabul qilib olasizlar. Hammangizni kelayotgan bayramlaringiz bilan deymiz. Keyin undan tashqari keling, mazza bola olib ketasizlar bu yerga. Qarang. Bu yerda ishda ko'p turgan atirlarga qaranglar, atirlari. Dim yomonlari. Yarasidan pis pis attir berasizlar, bo'lmasa 1 million o'tada bo'lsa 5 gram xudo xolasa shuningni solib berib beradilar. Hammani xudo xolasa Rich Premium butikda kutib qolamiz.